yoshlik uyg'ur qizi o'ninchi qavbatdan tushib ketib vafot bo'ldi bashinchi iyun kuni keshda istanbulning zaytinburni uzgullar qo'rosi a yetti korpus o'ninchi qavati o'tirishliq oilining ikki yoshli qizi rumaysa derazadan tushib ketib qazo qildi qizimizning jinozi namozi bugun oltin ani oltinchi kuni charshanba peshin namozdan keyin zaytinburni amina inasida o'qildi jinozi namoziga ko'p sonda hamshaharlar qatnashdi rumaysa qizimizga allohdan rahmat mag'firat oilisiga sabr toqat tilaymiz shundoqli kang xalqimizdin kichik farzandlarimizga alohida diqqat qilishini o'y jihozlarini yarlashturganda farzandlarimiznin xatarga uchrash ehtimolini ko'zda tutgan holda harakat qilishini asldimiz turkiya uyg'urlarga ega bo'lsin abdurahmon hasan apandi anqarada millatchi harakat partiyasi markaziy idora a'zosi najmi yildirimni maxsus ziyorat qilib turkiyaning uyg'urlarga ega bo'lishini talab qildi u ko'rishishda uyg'urlarning turkiyada duch kelyotgan qiyinchiliklari hamda sharqi turkiston atrofidagi turk qarindoshlar hatto islom allirii uyg'urlarni tashlayotganligini uyg'urlarning allohdan boshqa hech qandaq yordamchisining qolmaganligini shu uyg'urlarga turkiya hukumatining ega bo'lishini turkiya hukumati hiç bo'lmaganda qozog'iston hukumati qozoqlarga ega bo'lganidak xitoynig sharqi turkistondagi irqiy qirg'inchilik va insoniy dafsandichiliklarni to'xtatishga davat qilishini bu zulmlarni xalqaroda tarqitib berishini talab qildi abdurahmon asan apan yana uy'urlarning xitoy zulmi sababidan turkiyaga kelishga majbur bo'lganligini biroq demo qattiq qiyinchiliklarga duch keliyotganligini nurg'un uyg'urlarga vaqtliq turish kenishkisi berilmaganligini shunaqla ishlash ruxsati berilmaganligi sababli qiyinchilikqa uchrayotganligi qatorli bir qator masalalarni o'tirg'a qo'ydi abdurahmon apandining talablarini anglagan najmi yildirim ko'z yesh qilib uyg'urlarning qiyinchiliqini bildianliini uyg'urlarning saylam oxirlashib bo'lgicha sabr qilib turishlarini alloh xohlasa saylamdan keyin nurg'un ishlarning hal bo'lib ketaianlini bildirdi tulqun <Sessizlik> esa tyan anmin vaqeasini xotirlash yig'inida uyg'ur vaziyatini angladi bashinchi iyun arkinasi radosining xabrida bildirilihicha to'rtinchi iyun kuni belgiya poytaxti beri sildi chaqirilgan Tiananmen anmin vaqasining yigirma yilligini xotirlash yig'iniga qatnashgan dunyo uyg'ur qurulteyining raisi dulqin asaapandi yig'inda uyg'urlarning navbatdagi ehinishi vaziyat to'g'risida ma'lumot berdi oltini aning 4 kuni 1989 yili Xitoy poytaxti Beijingda yuz bergan o'quvchilar harakatining 29 yillik xotir kuni bo'lib dunyoning har qaysi joylaridagi Xitoy demokratik harakatining vakillari bu munosabat bilan turli shakllardagi yig'ilish xotirlash faoliyatlarini elib bordi amerikadagi xitoy demokratik haraketining ko'zi ko'ringan vakillaridin bejn belgiya poytaxti berosida tyana yigirma 29 yilliqini xotirlash yig'ini uyushtirgan ammo viza va pasport to'salg'isi sababli yig'inga o'zi qatnasha olmagan yevropadagi bir qism xitoy demokratlari va yarli kishilik huquq tashkilotlari yig'inga unin'i soibxanlik qilgan Bu qitimqi yığınğa iştirak edən vakaləsiz millətlər təşkilatının əzəsi Lucia xanımı yığın haqqında toxtaldı. O məndə dedi. Yığının uyğurlarğa münasibətli qismi haqqında toxtalsam, dünya uyğur quldüyü rəisə dulqanisa apandə Şərq Türküstanındakı zulmlərini misallar bilan ətraflıq ağnıdıp yığın əhlinin kütlük diqqətini cəlb qıldı. Bulubma Şərq Türküstanındakı cəza lağırlarının təsviri kişlərni həyran qaldırdı və gəzəbləndirdi.

bashinchi iyun yaponiya kiyodo xabar aganatliining xabar qilishicha xitoy sohil bexatarlik kuchlarga oid to'rt paraxod sharqiy xitoy deng'izda paydo bo'lgan xabarda yaponiya sohil bexatarlik kuchlari bu paroxodlarni mazkur rayondan chiqib ketishi uchun ogohlantirganlii oradan bir yarim soat o'tgandan kekin paraxodlar rayondan ayrilganlii sharqiy xitay deng'izida yaponiyaning sinkako xitoyning bo'lsa diyayu deb ataydigan bash orolchidan tashkil topgan toqim orolliri uzundan buyon ikki davlat o'rtasida egilik huquq jihatdan talash tortishlarga sabab bo'lmoqda bu aorallarda hech kim yashamaydigan bo'lib yaponiya bu orallarning o'zlarining suv suvtabaliida eshkanligini ilgari surib hamda orollar joylashgan rayonga kuzatguchi paraxodlarni avatgan xitayni yaponiyaning egilik huquqiga tajovuz qilganligi haqida ayiblab kelmoqda egilnicha orollarning yaqin atroflarda charlash elib boradigan yaponiya va xitoy paroxodlari

oliiklar abdurishajimning beshining ezilib shehid qilinganligini bayqagan tuqqan va tunishlarning aytib berishicha abdurishtajim haqni so'zlashda hech narsadan qo'rqib qolmaydigan yuraklik taqvo yurt kattilaridan biri eshgan <laughs> amerika davlat majlisi a'zosi jaymes makgovrin rabiya qodirxonim va solih xudoyor bilan ko'rishdi Arkansas Radyosunun xəbərdə bildiriləcəyə Amerika Dövlət Majlisinin üzvlərindən James MacCawren bu gün dünya uğur qurulduyunun ali rəhbəri Rabiya Qadirxanım və Vaşinqtonda davam edib atan uğur yaşdırı namayişinin yetəkçisi Salih Xudayar ilə görüşdü. Rabiya Qadirxanımın bəyanatına görə James MacCawrenin iş xanasında davam qələn bu görüşdə MacCawren məzkur namayişdə ötürüləyətən məsələ və namayişçilərin əhvali haqqında məlumat soruşdu. Rabiya Qadirxanım sözdə növətiki uğur vəziyyətinin sharq turkistondagi yig'ib ilish dogirlari vaziyatining muhojiratga butun uyg'urlarni harakatga keltirganligini burun ilmiy xizmat va o'qishlari va boshqa sabablar tufayli siyosiy va ijtimoiy faoliyatlaridan uzoq turib kelgan bir qism uyg'urlarning amdilikda uyg'ur masalasini haliqarog'a to'nitishda sapning oldiga chiqayotganligini o'ttirg'i qo'ydi shuningdek bu qidimgi yoshlar namoyishinimu ana shu yuzilishning bir qismi deb tushuntirgan ko'rishda solih bu buqii namoyishning maqsad va talablari haqida ma'lumot bergan James makkorin namoyishda o'ttirib qo'yilyotgan talablarni amerika hukumati va davlat majlisidagi aloqador organ va arboblarga yetkizdianlig bildirgan millatchi harakat partiyasidan uyg'urlarga da'vat turkiyadagi eng chong partiyalardan biri bo'lgan millatchi harakat partiyasi 7 iyun ati payshanba kuni küçük çekmece nikah sarayıda o'rinlash tirgan hibtar faoliyatiga uyg'urlarni oilasi bilan qatnashib berishga taklif qildi shiptarga millatchi harakat partiyasining yuqori darajaligi amaldorlari va millat vakillari mi qatnashidi millatchi harakat partiyasi uzundan beri sharq turkiston xalqiga ko'ngil bo'lib kelayotgan partiyalarning biri bo'lib hisoblandi sharq turkiston tashkilotlar birligi barliq qarindoshlarni bu ishqa sal qarimay bayroqlarni elib qatnashib berishini ayollarning bayroq tushirilgan sharpa ortib elishini chaqiriq qildi Əlaqələşucu Anvar Əfəndə. Telefon nömrəsi 0536 342 93 30.